Pen tashkiloti matbuot uchun tarqatgan bayonotida Goldsmit mukofoti har yili juda mushkul vaziyatga tushib qolgan qamalgan vijdon yozuvchisiga beriladi deya bildirdi. Ismoilova keyingi oylarda jinoiy javobgarlikka tortilgan yoki boshqa ta'ziqqa uchragan 100 ga yaqin ozarbayjonlik faolning biridir. Ozodlik radiosi Ozarbayjon xizmatining muxbiri o'laroq ishlagan Ismoilova o'tgan yilning dekabr oyida radioning bir xodimini o'zini o'ldirish holatiga olib kelganlikda ayblanib qo'lga olingan edi. Ismoilovani ayblagan Tural Mustafoyev keyinroq unga qarshi da'vosi yo'qligini aytib, ayblovchilardan o'z arizasini qaytarib oldi. Ammo Ozarbayjon rasmiylari Ismoilovani xizmat vakolatidan oshganlikda va soliq to'lashdan bo'yin tovlaganlikda aybladilar. Ismoilova va uni qo'llovchilar jurnalistga qo'yilayotgan ayblovlar uning Ozarbayjon siyosiy elitasi, xususan prezident Ilhom Aliyev oilasi ichida chuqur ildiz otgan korrupsiya to'g'risidagi jurnalistik surishtiruvlari bilan bog'liqligini aytmoqdalar. Ozodlik radiosi Ozarbayjon xizmati direktori Kanan Aliyev 4-may kuni Nyu-Yorkda chiqish qilib, Ismoilovaga qo'yilgan ayblovlar o'ylab topilganini va bema'niligini aytdi. Qo'lga olinishidan avval prezidentning to'ng'ich maslahatchisi uni AQSh uchun josuslik qilishda aybladi. Xadichaning aybi korrupsiya bo'yicha surishtiruv olib borganidir. Ozarbayjon rasmiylari o'zlari istagan odamning ovozini o'chirishga kuchimiz yetadi deb ishonganlari uchun u hozir qamoqda o'tiribdi. 38 yoshga to'lgan Ismoilova o'ziga qo'yilgan asosiy ayblovlar bo'yicha hali mahkamaga tortilgani yo'q. Mahkamagacha bo'lgan hibs muddati bo'lsa 2 marta uzaytirildi. Lekin fevral oyida yopiq tarzda o'tgan sudda Ismoilova tuhmat qilganlikda aybdor deb topilib, 2.5 ming manat, 2.4 ming dollar jarimaga tortildi. Jurnalist o'z advokati orqali e'lon qilgan yozma bildiruvlari uchun ham jazolandi. 2014-yilning o'rtasidan beri Ozarbayjon hukumati fuqarolik jamiyatiga ta'ziq o'tkazib kelmoqda. Ozarbayjonlik faollar Ismoilovadan tashqari siyosiy motivlarga asoslanib ayblanayotgan yana 100 ga yaqin jurnalist va faol ro'yxatini tuzishdi. Bu ro'yxatni tuzishda ishtirok etgan inson huquqlari faollari Laylo va Arif Yunuslar 2014-yilning iyul oyidan beri tergov izolyatorida qolmoqda. Ozarbayjon rasmiylari Ozodlik radiosining Boku byurosida tintuv o'tkazib, binoni muhrlab qo'yishgan. Keyingi oylarda bir necha yirik g'arb nodavlat tashkiloti mamlakatdan chiqarib yuborildi. Freedom House nodavlat tashkiloti vitse-prezidenti Arch Paddington mart oyida Ozarbayjon o'zining siyosiy repressiyasi bilan nom taratgani hamda fuqarolik jamiyati guruhlarini muntazam ravishda yopishi haqida yozdi. Bu orada Boku ilk marotaba Yevropa o'yinlariga mezbonlik qilishga tayyorlanmoqda. O'yinlarni Xalqaro Olimpiya qo'mitasi homiyligida 12-28 iyunda o'tkazish rejalashtirilgan. Pen markazi Xalqaro Olimpiya qo'mitasiga Bokuning inson huquqlarini poymol qilinishini qoralashga hamda Ismoilovani ozod qilishga undash chaqirdi. Human Rights Watch tashkiloti ham Yevropa mamlakatlarini hukumatni tanqid qilgan odamlar ozodlikka chiqarilmasa, o'yinlarga yuqori lavozimli vakillarni yubormaslikka chaqirdi. Ozarbayjonlik inson huquqlari faoli, bloger hamda ozodlik bilan hamkorlik qiluvchi erkin jurnalist Orzu G'aybullayeva Ozarbayjondagi ta'ziqlarga xalqaro e'tibor qaratishga kurashib kelmoqda. G'aybullayeva Ismoilovani adolat va tenglik yuragining urushi deya ta'riflaydi. Xadicha men uchun umid, erkinlik va ayollik ramzidir deb yozdi G'aybullayeva ozodlikka yuborgan maktubida. U o'z ishining ustasi. U juda ajoyib va qo'rqmas inson. Uning ishtiyoqini qattiq hurmat qilaman. Pen mukofoti yana dramaturg Tom Stoppardga hamda Fransiyadagi Charlie Hebdo satirik jurnaliga berilishi kutilmoqda. Jurnaliga berilishi